Assalomu alaykum, Proktologimiz kanalining kuzatuvchilari, doimiy obunachilarimiz, bizni yaqindan ko'rib borayotgan yoki endi ko'rishni boshlagan obunachilarimiz, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz oldingi gapirgan bir mavzu haqida yana qo'shimcha ma'lumot bermoqchiman. Ya'ni bu kasallik свищ, аноректальный свищ. Do'stlar, azizlar, свищ kasalligi, ya'ni oqma, o'zbekcha aytganda oqma yara kasalligi faqat аноректальный zonada bo'lmaydi. Аноректальный zona degani o'sha orqa teshik atrofida bo'lmaydi faqat bu kasallik. Свищ qorindan bo'lishi mumkin, свищ yuzda bo'lishi mumkin, свищ hamma joyda bo'lishi mumkin. Qayerdaki jarohat bo'lgan bo'lsa, qayerda operatsiya o'tkazilgan bo'lsa, masalan, qorin bo'shlig'i operatsiyalardan ko'p лигатурный свищ lar beradi. Yoki qayerda, misol uchun, travma olgan bo'lsa, o'sha joyda keyinchalik yara bitmay qolsa, u joydan yiring oqma yo'l hosil bo'lib, ya'ni свищ hosil qiladi. Ya'ni свищ faqat bu proktologda uchraydigan kasallik emas. Lekin свищ larni eng ko'p uchraydigan joyi bu аноректальный zona, ya'ni orqa soha, orqa teshik atrofidagi sohada eng ko'p uchraydi свищ kasalligi. Aynan shu свищ ni bugun davolash haqida gapirmoqchiman. Свищ o'zi qanaqa kasallik, uni turlari qanaqa, nimadan kelib chiqadi, u qanaqa klinik belgilar namoyon bo'ladi, bemor ya'ni nimada shikoyat qilinadi, qanaqa davolash usullari bor, zamonaviy yoki oddiy usullarda qanaqa davolanadi, agar davolatmasa nima bo'ladi, ertaga qanaqa oqibatlarga olib boradi. Bu haqda biz adashmasam bir ikkita, uchta video qilganmiz. Kimgadir bu kasallik haqida ma'lumot yetarlicha bo'lmasa, kanalga o'tib, o'sha свищ haqida, ya'ni oqma yara haqidagi videolarimizni bir qator ko'rib chiqishni tavsiya beramiz. Bugun именно shu kasallikni davolash, ya'ni davolaganda ham zamonaviy davolash usuli haqida gapirmoqchiman. Свищ kasalligi shunaqa kasalliklar turiga kiradiki, bu kasallikni faqat davolash usuli operatsiya, ya'ni operativ usulda davolanadi. Uni hech qanaqa мазь bilan, uni hech qanaqa свеча bilan, uni hech qanaqa tabiblarni giyohi bilan yoki silash orqali davolab bo'lmaydi. Yaqinda bir bemor oldimga keldi, именно свищ kasalligim, tabibga borib, tabib uni o'sha anorektal sohasini silab, silab, silab davolayman debdi. Albatta bu yolg'on, hech qanaqa davolanmagan. Aytmoqchi bo'lganim, uni boshqa davolash usuli yo'q. Buni faqat operatsiya usulida davolanadi. Bizga yoqadimi, bizga yoqmaydimi, bu shunaqa kasallik. Oddiy bir o'xshatish. Appenditsit bo'lib qolsa kimdir, masalan, ko'richak, hamma biladigan ko'richak kasalligi, siz hech qachon uni мазь qo'yib ustidan, dori darmon qilib, ukol qilib yoki tabibga borib silatib davolatmaysiz, to'g'rimi? Chunki uni hamma biladi, ko'richak bo'ldimi, demak bunga operatsiya kerak. Operativ usulda appendektomiya qilinadi, ya'ni ko'richak o'simtasi, yalang'langan ko'richak o'simtasi olib tashlanadi va bemor shundan keyin sog'lom hayotga, ya'ni sog'lig'ini qaytadan tiklay oladi. Свищ kasalligi ham xuddi shunaqa. Buni ham shunaqa tushunish kerak. Buni ham faqat operatsiya usulida davolanadi. Uni boshqa usulda davolash imkoniyati yo'q. Lekin degan joyi bor. Aynan shu свищ, ya'ni oqma yara kasalligini operatsiya qilingandan keyin ham bemor 100% tuzalib ketadimi? Ya'ni 100% bitta operatsiya o'tkazdi, bemor sog'lom bo'lib ketadimi degan savol turadi. Albatta bu savol o'rinli, lekin bu savolga shunaqa javob berishimiz mumkin. Свищ kasalligini operatsiya qilingandan keyin uni 100% tuzalib ketish uchun hech qanaqa garantiya yo'q. Nimaga degan savol paydo bo'ladi. Nimaga appenditsit olib tashlansa, bemor bir umrga appenditsitdan qutuladida, lekin свищ ni operatsiya qilsangiz ham unga 100% garantiya bera olmaysiz. Nima uchun degan savol paydo bo'ladi. Savol haqli. Bu yerda shu narsani tushunishimiz kerak. Свищ, oqma yara kasalligini shakllanishida asosiy sabab nima edi? To'g'ri ichakdagi teshik bor edi. U joyda воспаление bo'lib, yiringlab, u joyga axlat tushib, u teshik orqali tashqariga chiqib turibdi. Ya'ni teshikning yonida qo'shimcha teshik bor. O'sha oqma yo'l hosil qilib qo'ygan. O'sha joydan doimiy ravishda yiring chiqib turadi. Nimaga u operatsiya qilsa ham bitmaydi deydigan bo'lsak, bunda doimiy ravishda hojatga boradi bemor. Ya'ni kunora yoki har kuni yoki 2 kunda bir hojatga kiradi. O'sha vaqtda axlat ichkaridagi teshikka xohlaysizmi yo'qmi baribir teginadi. Endi axlatni bilasiz, nima u? Eng грязный narsa, eng o'ta mikroblar ko'p, eng infeksiyaga boy narsa. Masalan, o'xshatish uchun qo'lingizni bu joyingizni kesib olsangiz, taxminan deylik. Kesib oldingizda siz unga axlat surtib qo'ying bir kecha. Ertasi kuni turib qarasangiz, o'sha qo'lingiz hamma joyi yiringlab, rasvo bo'lib ketgan bo'ladi, infiltrat bo'lib. Orqadagi jarohat ham, orqadagi yara ham xuddi shunaqa. Haliyamku Allohning mo'jizasi, shunaqa bir joyda operatsiya qilingandan keyin uni bitib ketishi o'zi katta mo'jiza. Shunaqa infeksiyaga boy axlat o'tadigan joyda ham yarani bitishi o'zi katta mo'jiza. Lekin ba'zilarda shu narsa bitmay qoladi. Chunki axlatda o'tayotganda axlat teginadi, u infeksiyaga boy, u yana yiringlab, yana operatsiya qilingan joydan, ya'ni oqma yo'ldan yana boshqatdan свищ hosil qilib qolishi mumkin. Shuning uchun kasallikni qaytalanishi, bizda tilda aytganda retsidiv berishi yuqori. Kasallikni davolash bo'yicha turli xil metodlar, turli xil, demak, operatsiyalar bajarilgan. Masalan, bir kasallikni davolashda har xil metodlari ishlab chiqarilaversa, bir olim boshqacha metod taklif qiladi, bir olim boshqacha metod taklif qiladi. Bundan nima maqsad ko'riladi? O'sha kasallikni retsidivini kamaytirish, ya'ni qaytalanish ehtimolini kamaytirish uchun har xil modifikatsiyalar taklif ko'riladi. Свищ operatsiyasini qilmoqchi bo'lgan xirurg ikkita vazifani o'z oldiga qo'yadi. Birinchi vazifa retsidivni kamaytirish, ya'ni shu kasallikni qaytalanmasligi uchun nima qilsam bo'ladi degan savol. Ikkinchisi sfinkterlarni zararlab qo'ymaslik. Orqadagi sfinkterlarni, orqadagi sfinkter nima deydigan bo'lsak, orqani qisib turuvchi mushaklar. Свищ kasalliklarida eng ko'p uchraydigan asoratlardan biri, retsidiv berishdan tashqari asorat, осложнение. Bu nima? Orqani sfinkter yetishmovchiligi, orqani sfinkter qirqiladi, inkontinensiya degan narsa bor, orqani ushlolmay qolish, недержание bo'lib qolish, bemor gazni, bemor suyuq axlatni, keyinchalik qattiq axlatni umuman ushlolmay qoladi. Natijada bemor pampers kiyib yurishga, bir umr jamiyatdan, odamlardan uzoqroq yurishga majbur bo'ladi. Chunki har xil hid keladi, har xil holat bo'ladi. Demak, ikkita maqsad. Birinchisi, demak, свищ ni qaytalanishi, ya'ni retsidivni kamaytirish yoki umuman nolga tushirish. Ikkinchisi sfinkterni zararlamaslik. Mana shu ikkita maqsadni o'ylab har xil turli operatsiyalar taklif qilingan. Eng oldingi operatsiyalar, birinchi turdagi operatsiyalar fistulotomiya deyiladi. Ya'ni свищ yo'lidan kirib boriladida, shunaqasi qirqib tashlanadi, свищ yo'li ochib tashlanadi. Jarohat juda katta bo'ladi. Sfinkterlar по-любому zararlanadi. Masalan, свищ ni murakkab turlari bor. Экстрасфинктерный свищ lar bor yoki suprasfinkterный свищ lar bor. Mana bu turdagi свищ larda qirqilganda, xohlaysizmi yo'qmi, свищ ni ochish uchun mana bu sfinkterni zararlashimiz kerak, ya'ni qirqib o'tishimiz kerak. O'sha vaqtda sfinkter zararlanadi, natijada bemorlar keyinchalik свищ dan qutulaman deb yana bir qo'shimcha kasallik, inkontinensiyaga uchrab qoladi, ya'ni orqa ushlolmay qoladi. Eski metodlardan biri. Keyinchalik sal modifikatsiya qilindi, sal o'ylandi, nima qilsak bo'ladi deb ilmiy izlanishlar olib borilib, endi fistulektomiya operatsiyasi taklif qilindi. Fistulektomiya xuddi shu fistulotomiyaga o'xshaydi, faqat buni qirqib olmaydida, buni bundoq o'rab, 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 o'rab olib boriladi. Ya'ni o'sha свищ yo'lini bu sog'lom to'qimadan ajratib, ajratib olib tashlanadi. Bu operatsiya ham ancha yaxshi operatsiya, lekin murakkab turli свищ lar uchun mo'ljallanmagan. Masalan, deylik, orqa teshik. Свищ yo'li mana bu yerda joylashgan. Mana shu joydan to mana bu joygacha bo'lgan joyda sfinkter porsiyalari. Fistulektomiya qilgan vaqtda mana shu o'rab ochib borayotgan vaqtimiz sfinkterni, xohlaysizmi yo'qmi, ham tashqi, ham ichki sfinkterlar zararlab o'tadi. Ya'ni qirqib o'tadi. Kasallik qaytarish ehtimolligi, retsidiv ehtimolligi kam bu operatsiyada. Lekin sfinkter zararlab qo'yish ehtimolligi yuqori. Bu ham bir kamchiligi. Yana ilmiy izlanishlar qilindi, yana o'rganildi, keyinchalik operatsiya taklif qilindi. Hozirgi kunda eng ommabop, eng zamonaviy va eng o'sha retsidiv miqdori kamaytirilgan va sfinkterga zarar bermaydigan operatsiyalar, demak, ishlab, o'ylab topilgan. Va hozirgi kunda eng zamonaviy usullardan biri, bu navbatdagi operatsiyani nomi, demak, lift operatsiya deyiladi. Lift, ya'ni bog'lash. Bunda nima bo'ladi? Sfinkterga nisbatan, masalan, deylik, свищ yo'li tashqarida joylashgan. Ancha uzoqlik, masalan, анальный sohadan, deylik, 7-8 santimetr uzoqlikda свищ ni tashqi teshigi joylashgan. Mana bu lift operatsiyasida sfinkterni tashqi teshigidan boshlab to mushakka, ya'ni sfinktergacha bo'lgan zona ochib boriladi, olib tashlanadi. Lekin sfinkterga kelgan vaqtda bu qirqilmaydi, ya'ni sfinkter saqlab qolinadi. Nima bo'ladi? Дальше mana bu yerga kelib qolgan, ya'ni ochib kelingan yara именно sfinkterga yaqinlashgan payti u qirqib olinadi, tikiladi. Ichkaridagi teshik bor, ya'ni axlat kiradigan yeringni ochib beradigan darvozasi bor, u ham tikib yamaladi. Bu ham yaxshi operatsiya. Sfinkter saqlab qoladi, sfinkterga deyarli zarar yetmaydi. Lekin kamchiligi retsidiv ehtimolligi yuqori. Retsidiv ehtimolligi, ya'ni taxminan 40% gacha. Bu nima degani 40%? Foizlarni anaqa tushunish kerak, o'rtoqlar. Masalan, 10 ta odamdan 40% degani 4 ta bemor shu operatsiyani o'tkazsa ham yana bemorda kasallik qaytalanadi. 60%, ya'ni 6 ta odam yaxshi bo'lib ketadi. Sfinkter saqlaydigan operatsiya, lekin retsidiv ehtimolligi yuqori. Keyingi zamonaviy operatsiyalardan biri, ya'ni малоинвазивный, kam jarohat yetkazgan operatsiyalardan biri, bu operatsiya FiLaC, ya'ni lazer yordamida свищ yo'llarini destruksiyasi, свищ yo'llarini yopish. Lazerni oddiy, sodda tilda tushuntirish uchun, demak, свищ yo'li bor. Свищ mana xuddi ruchkani ichidagi oqma yara. Lazer наконечник kiradi va mana shu zonadan tashqariga qarab kuydirib keladi. Xuddi сварка qilib yopishtirgandek, kanalni yopishtirib keladi. Operatsiya zo'r, og'riqsiz, jarohatlar uncha katta emas. Lekin nima, sfinkter saqlanib qolyapti bunda ham. Minus, kamchiligi shuki, bunda boyangiga o'xshab, ya'ni FiLaC operatsiyasiga o'xshab, bunda ham retsidiv berish ehtimolligi 30% gacha. Ya'ni 10 tadan 3 ta odamda kasallik qaytalanadi. 10 tadan 6 ta bemor yaxshi bo'lib ketadi. Lekin 3 ta odamda kasallik qaytalanishi mumkin. Qachon lazer, ya'ni FiLaC operatsiyasi taklif qilinadi? Operatsiyani taklif qilish murakkab turli свищ larda. Свищ ni boya tepada sanab o'tdim, suprasfinkterli, Ekstrasfinkterli свищ turlari bor. Bu murakkab turli свищ lar. Mana yerda joylashgan teshik tomini ichakkacha ochib boraman desangiz, juda katta joyni qirqib tashlash kerak. Bemor jarohat ertaga bitishi, uni tezroq tuzalishi, bu bitayotgan vaqt yarani boshqatdan yemlab qolish ehtimollari juda yuqori. Kamida sfinkter yetishmovchiligi ehtimoligi juda yuqori. Mana shunaqa murakkab turli свищ larda risk bo'lsa ham, xavf bo'lsa ham, 30% qaytalanish ehtimolligi bor. Ha, lekin bu xavf. Lekin 30% qaytalanish ehtimolligi bo'lgani bilan 70% tuzalish ehtimolligi ham bor. Ya'ni 10 tadan ikkita odam tuzalib ketadi. Shunaqa risk bo'lgan taqdirda ham bemorga tushuntiriladiki, yaxshisi ertaga sfinkterda zararlab orqani ushlolmay qolgandan ko'ra, mayli, risk bo'lsa ham shuni lazerda kuydirib chiqqan yaxshiroq, чем ertaga mana bunaqa asoratlar berib qolgandan ko'ra deb bemorga taklif qilinadi. Va shu turdagi свищ lar, ya'ni murakkab turdagi свищ larga FiLaC, ya'ni lazer operatsiyasini qo'llash, demak, to'g'ri taktika hisoblanadi, чем uni qirqib ochib tashlagandan ko'ra. Ho'p, endi lazerni tushuntirish uchun man sizlarga hozir lazer наконечник ko'rsataman. Bu yerda mana lazer наконечник, именно lazer Mediola, Belarusiyani lazeri xuddi mana shunaqa bo'ladi. O'xshatish uchun, masalan, свищ yo'li deyiladigan bo'lsa, свищ yo'li mana свищ yo'li hosil qilib qo'ygan, deylik, mana bunaqa свищ, tashqarida teshigi bor. Lazer nima qiladi? Mana shu teshik orqali ichkariga kirib, ichkaridan tashqariga qarab kuydirib chiqadi. Bir marta kiradi, yana bir marta kirib kuydirib chiqadi, uch martagacha kuydirib chiqadi. Ichki teshik yamaladi, tikiladi. Shu ichki teshik shilliq qavat mobilizatsiya qilib ko'chiriladi, ichki teshik yamaladi. Lazer bilan shu narsa kuydirib chiqiladi. Demak, bu Mediola lazerni bir martalik nur o'tkazuvchisi, ya'ni shu Belarusiyani apparati hisoblanadi. Va yana yaxshiroq apparati bor. Bu Germaniyani apparati, bu Biolitec lazer nur o'tkazuvchanligi. Mana bunaqa o'zini maxsus nur o'tkazuvchi diodi bo'ladi. Bu ham o'sha boya tushuntirgandek teshik orqali kirib, ichkarini kuydirib chiqadi. Ikkalasi ham yaxshi, ikkalasi ham, demak, unumdor. Bittasi германский, европейский apparat, bittasi российский apparat. Endi qaysi yaxshi, qaysi yomonligini albatta o'ziz ham bundoq baholab olsangiz bo'ladi. Albatta, Yevropa standartlari birmuncha yaxshiroq. Shuning uchun ham Mediolani наконечник lari nisbatan arzonroq, германский apparatni наконечник lari nisbatan qimmatroq. Taxminan hozirgi kunda 200-250 dollar atrofida bir martalik mana shu наконечник ishlatiladi, tasavvurlangan narsa. Shunaqa narsa. Bu yerda mana buni ichida maxsus o'zini diodi bor, u yoqdan nur tarqatiladi. Mana bu kirib, o'sha lazerni ko'tarib chiqadi. Do'stlar, bu lazer. Bu kalkulyator emas. Bu sizga qaysidir Xitoy firmalari mana reklama qilyapti-ku hozir. Lazerda qilamiz, 5 daqiqa, 10 daqiqa lazerda qilamiz. Ular lazer emas, do'stlar. Mana lazer, haqiqiy lazer mana bu. Haqiqiy lazer mana bu. Ulardagi apparat hech qachon bunaqa emas. Ular lazer deb sizga boshqa narsani qilib olishini ildirishyapti. Mana bu lazer. Mana shu yordamida, demak, ichkarida destruksiya qilib, kuydirib chiqiladi. Kasallikni aytdim, lazer yordamida operatsiyasida retsidiv berish ehtimolligi 30% gacha. Endi yana nima qilsak bo'ladi? Yana qanaqa qilib kasallikni retsidivini kamaytirish va qanaqa qilib sfinkterga zarar bermaslik haqida ko'p o'ylab, keyinchalik bemorlarga, demak, гибридный operatsiyalar taklif qilinishni boshladi. Гибридный degani bitta usulda qilmaysizda, masalan, lazer ham qilasiz, ham lift qilasiz yoki fistulotomiya qilasiz, ham boshqa usulda qilasiz. Ya'ni bir vaqtda ikki xil turli operatsiyani bir vaqtda qo'llash. Bu o'sha gibrid operatsiya deyiladi. Va bu gibrid operatsiyalarida kasallikni retsidiv berish ehtimolligi ancha pasayadi. Masalan, 10%, 10 tadan bitta odam qaytalanishi mumkin. Bu birinchisi. Ikkinchisi, sfinkterga zarar bermaydi. Eng ommabop gibrid operatsiyalardan biri hozir tepada sanayotgan lift operatsiyasi, ya'ni ochib borib to лигатурный bog'lash, o'sha sfinkterga zarar bermaslik, bog'lashdan oldin ichkariga lazer наконечник yordamida kuydirib chiqish. Ikki marta kuydirib, ichki teshikni yamab, tashqi teshikni yamab, sfinkterga zarar bermasdan faqat sfinktergacha bo'lgan joy ozgina jarohat bo'ladi. Mana bu operatsiyalarda, demak, bemorni kasallikni qaytalanish ehtimolligi, retsidiv berish ehtimolligi nisbatan ancha kamayadi, orqa sfinkter funksiyasi nisbatan, demak, saqlangan bo'ladi. Lekin 100% ham sfinkter saqlaydigan, ham kasallikni 100% qaytalanmaydigan metod hali o'ylab topilmagan. Unaqa garantiya bilan ishlanadigan metod yo'q. Sizga mana bu turli operatsiyalar qilinganda sizda sog'lom bo'lib ketish ehtimolligi 70-80%. Lekin kimnidir omadi chopmaydi deylik, ozgina soddaroq aytganda. Kimdir omadi chopmaydi, o'sha 15-20% bemor, ya'ni o'sha, deylik, 10 tadan bitta, ikkita bemorda kasallik qaytalanishi mumkin, kasallik boshqatdan o'zini namoyon qilishi mumkin. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Bu na xirurgning malakasiga, na uni ishlatadigan apparatiga bog'liq emas. Bu индивидуальность, insonning hammani infeksiyaga qarshi kurashish, hammani immun sistemasi har xil. Sizga bir jarohat yetganda uni organizmni himoya reaksiyalari ishga tushib, immun sistema ishga tushib, buni yopib yuborish reaksiyasi har xil. Kimdir sekinroq, kimdir tezroq. Bu narsa insonni индивидуальность iga bog'liq. Tavsiya sifatida aytaman, agar sizda vrachga ko'rindingiz, agar sizda murakkab turli свищ bor, vrach aytdi, sizda murakkab ekan yoki ba'zi hollarda bo'ladi, nima, свищ yo'llari bitta, ikkita, uchta har xil joyda ko'payib ketib qolgan. Bu har bitta свищ yo'lini ochib chiqsangiz, orqadagi sfinkterda qolmaydi, u hamma porsiyani olib tashlab, erta to'g'ri chekib qolishi mumkin. Aynan mana shunaqa ko'p yo'llik свищ yo'llarida yoki murakkab turli свищ yo'llarida albatta ikkilanmasdan siz lazer qildirganingiz yaxshi, чем ertaga orqani zararlab, sfinkterni zararlab, yana bir umr pampersda yashagandan ko'ra. Ha, risk bo'lsa ham, xavf bo'lsa ham, lekin mana bu sfinkterni saqlab qoladigan operatsiya, ya'ni lazer yoki FiLaC yoki lazer bilan birga qo'llanilgan FiLaC gibrid operatsiyalarni birga qilganingiz yaxshi. Odatda mana o'zim tajribamdan kelib chiqib aytaman, lazer yordamida qilingan, FiLaC bilan birga гибридный operatsiya qilingan bemorlarimiz, Allohga shukur, shu paytgacha qaytalanish ehtimolligi ancha past, ancha past. Masalan, 100 ta bemorni mo'ljalni aytayotgan bo'lsam, taxminan shundan bir 10-12 ta atrofida bemorda qaytalanish bo'lgan. U ham ikkinchi operatsiyalarda ko'pchiligi, ya'ni bir marta qaytalangan bo'lsa, ikkinchi marta yana boshqatdan operatsiya qilingan bo'lsa, u ham ko'pchiligi, demak, kasallikdan butkul forig' bo'lib ketgan. Sizlarga informatsiya, ma'lumot o'rnida shu narsani, demak, tavsiya qilyapman. Bu hech qanaqa reklama emas. Ko'pchilik bizni videomizni ko'rib, "Reklama, reklama", deydi. O'rtoqlar, bu gap bizni juda xafa qiladi. Biz hech narsani reklama qilishdan, hech narsani sizga sotishdan yoki hech narsani sizga o'tkazishdan manfaatdor emasmiz. Reklama boshqacha bo'ladi, do'stlar. Naushnik, azizlar, zo'r naushnik, Redmi'ni eng yaxshi original naushnigi bozorda manimcha turadi, bizda manimcha turadi. "Buni sotib olsangiz, mana bunaqa, bunaqa sizlarga imkoniyat bo'ladi", deyish bu reklama. To'g'rimi? Bu reklama qilish, bundan manfaatdorlik bor. Lekin "Azizlar, man naushnik oldim, yaxshi naushnik ekan, man ishlatib ko'ryapman, zo'r foydalanyapman. Agar naushnik olmoqchi bo'lsanglar, sizlar mana shu naushnikdan olib ishlatib ko'rsanglar, yaxshi ekan, yomon emas ekan, man ham har xil ishlatib ko'rdim, bu ham yomon emas ekan", deyish bu tavsiya. Reklama bilan tavsiyani bir biridan ajratib olish kerak. Ko'pchilik bizga "Reklama". Yo'q, biz reklama qilmaymiz, biz hech narsani reklama qilmaymiz. Bizga hech narsa, hech kim hech narsani o'tkazib qo'ygani yo'q reklama qilish uchun. Endi o'tkazib qo'ysa ham, hech narsani reklama qilmaymiz aslida. Vrach, bu o'zini hurmat qilgan vrach, bemorni hurmat qilgan vrach bemor uchun foydasiz bo'lgan narsani reklama qilmaydi. Foydali narsani, lekin tavsiya sifatida aytib qo'yishimiz kerak, bildirib qo'yishimiz kerakki, siz bizni har xil joydan kuzatasiz, bizni Surxondaryodan kuzatasiz, bizni Qoraqalpoqdan kuzatasiz, bizni qo'shni respublikalardan, Tojikiston, Qirg'iziya, Qozog'iston, Rossiya, umuman har xil joydan bizni bemorlar kuzatishadi va har xil vrachga borib nimani so'rash kerakligi, nimadan foydalanish kerakligi haqida biz informatsiya beramiz. Ya'ni qo'pol qilib aytganda, bemorni tibbiy madaniyatini, tibbiy ongini o'stirishga harakat qilamiz. Bizni maqsadimiz shu. Biz hech narsani reklama qilish maqsadida emasmiz. Azizlar, manimcha, tushunarli bo'ldi. Agar nimadir savollar, fikrlar yoki qanaqadir mulohazalar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni qoldirib qo'yishingiz mumkin. Kasallik, ya'ni sizni shu turdagi kasalliklar sizni qiynayotgan bo'lsa, albatta biz bu turdagi operatsiyalarni hammasini bajaramiz. Masalan, kelib bizda ham bu turdagi operatsiyalarni o'tkazishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling, kasallikka hech qachon bee'tibor bo'lmang. Siz o'ylayotgan kichkina ko'ringan kasallik ham aslida jiddiy muammo bo'lishi mumkin. Hech bir kasallikni shunchaki bee'tibor qoldirish kerak emas. Sog' bo'ling, azizlar, yaxshi kunlarda ko'rishguncha.